Endi esa kunning boshqa muhim mavzularga to'xtalamiz. Mutaxassislarning ta'kidlashicha, Rossiya va Yevropa sanoat kompaniyalarining O'zbekiston bozoriga qiziqishi ortib boryapti. Inaprom ko'p mamlakatlarda tanilgan 10 yillik tarixga ega global brendning Toshkentga kelishi ham bejiz emas. Zero O'zbekiston o'zining aqlli davlat boshqaruvi, yosh va bilimli inson kapitali, sifatli ishbilarmonlik muhiti bilan butun jahon sanoati uchun yangi Eldorado hisoblanadi, deydi Inapromning dasturiy direktori Anton Atrashkin. Poytaxtimizda o'tayotgan sanoat haftaligining navbatdagi kuni yakuniga yetdi. Jarayonlarda muxbirimiz Jobir Asqarov kuzatib bordi. Uz Expo'ning 3-chi pavilyoni hududlar uchun ajratilgan. Pavilyonning 1-chi tomonida Rossiyadan Tatariston Respublikasi, Chelyabinsk, Moskva, Sankt-Peterburg va boshqa viloyatlarning stendlari o'rin olgan bo'lsa, pavilyonning 2-chi tomonida O'zbekistonning sanoat mahsulotlarini ko'rishingiz mumkin. Andijon, Xorazm viloyatlari, Qoraqalpog'iston Respublikasi va boshqa viloyatlar o'zlarining sanoat mahsulotlarini namoyish etmoqda. 2020 yilda Navoiy viloyat korxonalar tomonidan Rossiya Federatsiyasiga 22 million dollarlik sanoat mahsulotlari hamda meva-sabzavot mahsulotlari eksporti amalga oshirilgan. Joriy yilda bu ko'rsatkichni biz 30 million dollarga yetkazishni rejalashtirganmiz. Ushbu ko'rsatkichlarni amalga oshirishda aynan Innaprom ko'rgazmasi katta rol o'ynaydi. Sababi biz bugun kungacha mazkur ko'rgazma doirasida 15 million dollarlik eksport shartnomalarini imzoladik. Muzokaralarimiz yana davom etmoqda. Biz bu ko'rsatkichni yanada oshirish maqsad qilganmiz. Bugungi ko'rgazmaga 30 dan ortiq tadbirkorlar o'z mahsulotlari bilan ishtirok etmoqda. Kecha va bugunning o'zida Jizzax viloyati tadbirkorlari tomonidan 10 million dollardan ortiq kelishuvlarga erishildi. O'ylaymanki, bundan keyin ertangi kun ham turibdi hozir. Ertangi kunga 15-20 million dollar eksport shartnomalari imzolanishi kutilyapti. 3-chi va 4-chi pavilyon oralig'ida shartnomalar uchun alohida joy hozirlangan. Kecha va bugun ko'plab yirik kompaniyalar vakillari o'zaro anglashuv memorandumlarini imzolashga erishdi va yana katta-katta loyihalar bo'yicha bitimlar imzolanishi kutilmoqda. Ayni paytda Innaprom xalqaro ko'rgazmasida 20 ta davlatdan 300 dan ortiq xorijiy kompaniyalar o'zlarining mahsulotlarini namoyish etishmoqda va 4-chi pavilyonda asosan Rossiya va O'zbekistondan tashqari Belarus, Fransiya, Qozog'iston va boshqa davlatlarning sanoat mahsulotlari namoyish etilyapti. Bunday tadbirlar biznesni rivojlantirish, hamkorlik uchun, davlatlar o'rtasidagi aloqalar uchun har doim foydali. Biz bu yerda Minsk traktorlarini namoyish qilyapmiz. 2020 yilda mingdan ziyod texnikalarni dunyo bo'ylab yetkazib berdik. 2021 yilda ushbu ko'rsatkichni 20-25% yetkazishni rejalashtiryapmiz. Mazkur ko'rgazmada biz o'zimizning yangi mahsulotlarimizni namoyish etyapmiz. B2B formatdagi uchrashuvlar uchun alohida joylar ham hozirlangan. Bu uchrashuvlar ham qizg'in davom etmoqda. Mazkur xalqaro ko'rgazma doirasida tadbirkorlar, yirik ishbilarmonlar katta-katta shartnomalar tuzishga erishmoqda. Bugun shuningdek kun davomida haftalik ish rejasidan o'rin olgan qiziqarli sessiyalar ham bo'lib o'tdi. Masalan, raqamli ishlab chiqarish, samarali texnologiyalar va yondashuvlar mavzusida, energetika sohasidagi innovatsiyalar, O'zbekistonda xalqaro ishlab chiqarish loyihalarini moliyalashtirish va boshqa mavzularda sessiyalar o'tkazildi. Jobir Asqarov, Timur Minayev, O'zbekiston 24 telekanali uchun. Yeah.